Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, hurmatli yurtdoshlar, do'stlar, hoji akalarimiz uchun Kia Sorentoni eng full olib qo'ydik. 2025 yil oq цвет oladi. Mashinamiz 100% родной oladi. Do'stlar, mashinada 4 ta yumshoq balon bor. Аккуратно olib turibdi. Mashina yurishini qaranglar. Do'stlar, niyat etganlar bir layklarni bosib qo'yali. Kamida hammamizga shunday mashinalar nasib etsin. Salonni qaranglar. Аккуратно yurib turibdi. Do'stlar, mashinamizni bosib o'tgan пробег i 70 ming kilometr bo'ladi. Mashina holatini qarang, идеальный holatda turibdi. Do'stlar, mashinamizni narxi 440 million so'm. Ustuna kelsangizlar, 1,5 so'm kelishtirib beramiz. Bizada avtokredit, barter xizmatlari bor. Kelsangizlar, savdolashib olaverasizlar. Sog' bo'lasizlar, do'stlar. Salomat bo'lasizlar.